haqiqiy ikki ko'zli miltig'i bilan bolamga qarata otgan. Bolam qonga bilangan holatda daraxtdan qaytib tushgan yerga, u odamni oldiga emgalab, mashinasini oldiga borgan, miltiqlarini yashirgan, o'chi bilan til biriktirilgan holatda ish bo'ldi. Noqonuniy ish oborilib turganini bilib turibman. Shunday aslon deb balam ichida 100 tadan oshiq o'q turibdi. Qo'lingdan kelsa qamat bor degan gaplarni gapirib, Alloh uchun men uni kechirib yubordim. Lekin vijdonim qiynalib ketdi. Lekin meni balamni nogiron qilib ichiga temirni to'ldirib, o'qni to'ldirib qo'yib, bunaqangi onsiz bir insonga kim miltiq ushatgan, kimda kimit bergan? Tippasida turgan katta-katta insonlardan xafaman. Kambag'alda balasi yotgan joyda ikkita ichida o'q bilan qop ketaversa. Assalomu alaykum, hurmatli Shavkat Mirziyoyev. Men Shirahmedova Saida Rasulovna, Farg'ona viloyati, Buvayda tumani, Arab qishlog'i, Onavatan ko'chasida yashayman. Men sizga murojaat qilishimdan maqsad o'g'lim Nurmatov Muhammad Rizo 2006-yilda tug'ilgan. Biz o'g'lim Farg'ona Olimpiya zaxiralar kollejining maktabida o'qiydi. Sportsmen, sport bilan shug'ullanadi. Bolam baquvvat, aqlli, xushli qilib tarbiyalaganman. Yurt elga sizga naf tegay turgan qilib O'zbekiston bayroqlarini balandlarga ko'tarib turgan qilib tarbiyali qilib farzand tarbiyalaganman. Bu yil 2020-yil 26-mart kuni karantin tufayli biz Namangan viloyat Pop tumani Achiqko'l ishonch nomli fermer xo'jaligiga Sarboyev Olimjon aka fermer bilan kelishgan holda ularning 100 tadan oshiq mollarini boqib evazidan biz sholi yer olib dehqonchilik qilish maqsadida cho'lga chiqqandik farzandlarim bilan. Mollarini boqib tirichiligimizni qilib yurgandik. 2020-yil 8-iyul kuni soat 8:30 chamasida ko'l qirg'og'ida otasi xo'jayinim bilan bolalarim mol boqib yurgan holatda bolam molni yo'lini to'sib turish uchun tolga kaltak sindirishga chiqqanda 3 metr masofadan yonidan yo'ldan oq Jiguli rusumli mashina o'tgan va 10 metr masofaga borib, orqasiga tistarilib qaytib kelgan va mashinaning ichida turib, mashinadan tushmagan holatda haqiqiy ikki ko'zli miltig'i bilan bolamga qarata otgan. Bolam qonga bilangan holatda daraxtdan qaytib tushgan yerga, hushidan ketib ketmay qorong'ulashib, qonga bilangan va u odamni oldiga emgalab, mashinasini oldiga borgan. Keyin shu bilan u inson doktorxonaga bas birinchi mashinasida uyiga oborib, miltiqlarini yashirgan va yangi qo'rg'on tez tibbiy shifoxonasiga oborib, doktorxonaning eshigini tagiga bolamni qo'yib, tanish odamlariga telefonda urgan va 20 minutlar chamasida tanish shifokori kelib, bolani keyin tushirib, tez tibbiyga olib kirgan va aytdi ringan qilib yordam ko'rsatilib, bolamni yotqizdirgan. Endi hozirgi holatda doktorlar, vrachlar hammasi o'chi bilan til biriktirilgan holatda ish bo'ldi. Tergovchilar keldi, tergovchilar, prokurorlar hammasi noqonuniy ish oborilib turganini bilib turibman. Meni balam shunday aslon deb balam ichida 100 tadan oshiq o'q turibdi. Ammo lekin balami birorta inson, hattoki ovchi ham mana hol tez tibbiyda xabar oldi, lekin undan keyin qo'lingdan kelsa qamat bor degan gaplarni gapirib, balamdan xabar olgan yo'q. Hayit arafa kunlari telefon qilib, Muhammad Rizo, tuzaymisan, men seni shunaqa kasal qilib qo'ydim deganda, Alloh uchun men uni kechirib yubordim. Lekin vijdonim qiynalib ketdi. Tergovchilarga dastur, doktorlarga dasturxon yozadi, lekin meni balamni nogiron qilib ichiga temirni to'ldirib, o'qni to'ldirib qo'yib, telefon qilib tuzaymisan degani yaramagani vijdonim qiynalib ketdi. Mayli, men u insonni inson deb o'ylamayman, hayvon deb o'ylayman. Inson bo'lganda mashinadan tushib, odam bo'lmi yo'qmi deb turmay tashlatardi. Bu insonga bunaqangi onsiz bir insonga kim miltiq ushatgan, kimda kimit bergan?
Min haberliğim şifakarlardan hafaman, tergovchilardan hafaman, pil tip pasida turgan katta-katta insonlardan hafaman. Nahot amaldorda balasi bo'lsa, hayrlab tuzuk qilsang-u, kambag'alda balasi yotgan joyda ikkita ichida o'q bilan qop ketaversa, boy kambag'al korrupsiya mag'alda siz shuncha korrupsiyaga qarshi kurashganingizda hamma yo'q korrupsiya. Tergov ishiga chaqirdingizmi? Tergov ishi bir kunda yakunlandi. Ertalab soat 9 da yetib keladi dedi. Yetib borganimizcha kechga yetdigacha balamma g'ujaynim jigar bag'imiz yizvordi tergovchi. Qo'l qo'yasanlar, qo'l qo'yib tergovchiga agar qarshi chiqsa, qarshichilik qilsalaring jinoiy javobgarlikka tortilasizlar degan gaplarni gapirdi. Qo'rqqanimdan bir kunda o'ta ko'p varaqlarni yozib oldimizga tashladi. Kurkuronasiga qo'l qo'yib berdim. Qarshichilik qilmaydi deb uni gapi bo'yicha men tergovchilardan noroziman, tergovchilardan noroziman. 8-iyul kuni balam otilgan bo'lsa 28-iyul kuni uyimga tergovchi ketdi. Men dehqonchiligimdan xabaroganib ketgandim. O'sha Muhammad Rizo o'g'lim bilan undan keyingi ukasi bor edi, uyda yotuvdi. Kelib tergovchi aytibdi, onangdan so'radim, onang aytdi deb yolg'on gapirib, voyaga yetmagan balani uyimdan Jiguli mashinaga o'tirgizib, Qo'qonga ekspertizaga ota-onasiz voyaga yetmagan balani ekspertizaga olib borib, o'zi xohlagan tarzda ekspertiza qildirib kelib, o'zlari xohlagan tarzda ish qilyapti. Otajon, men sizga shunday yuzlanib arz qilyapman. Tergovchilar, buni tepasida turgan prokurorlar. Haqiqiy ikki ko'zli miltig'i bilan bolamga qarata otgan. Bolam qonga bilangan holatda daraxtdan qaytib tushgan yerga. U odamni oldiga emgalab, mashinasini oldiga borgan. Miltiqlarini yashirgan, o'chi bilan til biriktirilgan holatda ish bo'ldi. Noqonuniy ish olib borilib turganini bilib turibman. Shunday arslon deb balam ichida 100tadan oshiq o'q turibdi. Qo'lingdan kelsa qamatvor degan gaplarni gapirib, Alloh uchun men uni kechirib yuborardim. Lekin vijdonim qiynalib ketdi. Lekin meni balamni nogiron qilib ichiga temirni to'ldirib, o'qni to'ldirib qo'yib, bunaqangi onsiz bir insonga kim miltiq ushatgan, kim dokument bergan? Tip pastida turgan katta-katta insonlardan xafaman. Kambag'alda balasi yotgan joyda ikkita ichida o'q bilan qop ketaversa.